Bugun biz nabzorimizda navbatdagi premium klassdagi xonadon. Ushbu kvartiramiz Navoiy ko'chasi Ipak yo'li bankining tepasida joylashgan 6-qavatda muhimi lift mavjud. Kirganimizda prixoshka mebelimiz bor va mendan o'ngda ajoyib oshxona. Oshxonamiz barcha bitovoy texnikalar bilan jihozlangan. Mana bu joyda xalidinglarning orqasida mikroto'lqinli pech hamda isitish pechi joylashgan. O'tiradigan alohida joylari ham bor. Umumiy pat ključ holatda. Hatto idishlargacha o'z o'rnida qoladi. Oshxonamizning balkoni bor. Ko'rganingizdek, oshxonamizdan keyingi xonalarni tanishtirishdan oldin koridorga ahamiyat berasiz. Koridorimiz ham juda ham chiroyli qilingan. Mana bu oynaning yonidagi bitta xonamiz esa spalni. Shikarni remont, eng yana bitta fishkasi bor bu xonamizning o'zini alohida garderob xona. Ikkinchi fishkasi ushbu uyimizni yerga joylashgan, oyog'ingiz urib olmaysiz mebelga va uchinchisi yana menga yoqqan narsa, qarang, namoz o'qish uchun alohida joy ajratilgan, ayollar tumbasi bu tomonda alohida konditsioner ham mavjud. Kvartiramiz to'liqcha atapen sistemasi yordamida isitiladi. Mana bu tomonda esa sanozalimiz joylashtirilgan alohida jakuzilar bilan birgalikda. Ushbu kvartiramiz kattagina, ya'ni 100 kvadrat maydon o'z ichiga oladi. Mana bu xonamiz mo'jazgina mehmonxona. Buni ham alohida konditsionerlari bor, televizorlari, Wi-Fi tarmoqlarigacha tushirib qo'yilgan. So'nggi xonamiz esa bolalar yotoqxonasi. Ikkita bola uchun barcha sharoitlarni qilib qo'yilgan. Dars stollari ham tayyor holatda. Bu kvartiramiz 100 metr kvadrat maydon o'z ichiga oladi. Kvadrat metri 850 dollardan yoki umumiy 85 ming dollar, yana kami bor. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib, mana shu premium klassdagi xonadonimizni xarid qilishingiz mumkin.